O'zing bitta cho'loq bo'lsang, nimaga katta ketasan? Shifokor bo'lmoqchiman. O'z oyoqlarimni o'zim davolamoqchiman. Ataylab qizim bosib ketgansan. Anavi meni urib yuborgan yigit javobgarlikka tortildimi? O'zini mendan ancha yosh bo'lsa ham, zahargina ko'rinadi. Menga yangi uy berishar ekan. O'zingiz juda ham oqsoqlanib yurishar ekan deb aytishdi. Ketma-ket farzandlarimdan ayrildim. Mana bu oyog'imni qaytarib bera olasizmi?